Ish topsa manga qara, sanga boya To'lani uyga borib kelding. To'la sanga qancha, sanga boya qancha berdim? 75 ming pul berdimmi, 32 ming pul berdimi? Ha, qani shu? Ha. 5 kundan beri mana bu yerda studiyada yotibsan, kvartira pul bermaysan. Qani, ishlayman desa, ishlamayapsan. Qachon ishlaysan? Boya kelgan ko'p batingdan tashlab ketdi sani, ichib olgan ekan. Tashlab ketdi sani. Turay, pastroqqa tushib yot. To'g'ri, odamga o'xshab. Ko'tingga qo'yish kerak, oyog'ingga kiyish kerak. Qo'ysamchi, nima qilganing u? Pastroqqa tushib yot, gilam ustida yotibsan. Hop, unday Bu qilmagin. Mana buni man boya aytganman, oyog'ingga suhbat bor kelgan mana buni. Hop, bo'p, mayli, unday qilmagin. Ha? To'g'ri ish emas bu. Nima ish bu? Ha, mayli. Men xato qilibman. Ko'rpa ostiga yot, hatto ko'rpa tiqilyapti. Mayli, mayli, xo'p, mayli. Faqat shu gapi, mayli, mayli deyaveradi bu. Odam. Bo'pti, Sancho, man ketdim, aka. Xo'p, ukam, bitta ish top, xo'p, boramiz. Bo'ldimi? Bo'ldimi? Bo'ldi, roziman. Baxti bilan ishlang bugun. Baxtiyormi ishda? Ha, o'sha. Baytqo'rg'on. Ha. Bo'ldi, ukajon. Chotkemi? Tashlab ketyapti u ham. Tashlab ketib. Dindan ketib ketyapti. Mayli, ukajon, birga Bo'pti. ishlaymiz.